Sandan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham, itdan ham, bitdan ham qarz bo'lib ketdim, onangni emgur. O'zi pensiyam arang ro'ltinga yetsa. Ana endi ikkita tekinxo'r bitta xonaga qamalib olib, ertamatandan kechgacha sevishib o'tiraversa. Satim qo'y! Ha, satim qo'y! Halida. Bunchalik xo'rlavermashkin, jon o'lim, hech bo'lmasa xizmatimni qilmaganga yarasha kirlarimni yuvib berishgin. Bo'ldi, dada. Bugundan boshlab keliningiz ovqatingizni ham qiladi, kiringizni ham yuvadi. O'zi erkalanib ketib qoldi keliningiz, indamasan. Nima, o'tirganim kichkina ko'rinyapmanmi? Ha? O'tirganim kichkina ko'rinyapmanmi? Yopiray, ulim kundan kunga erkaklashyaptimi? Men o'zim ustimda ishlashim kerak-da, xotin. Aha, jonim, siz eplisiz. Men oldimga qo'ygan maqsadimga erishaman. Sizga ishonaman hayotim. Onangni emagil, mana shu dog'ni yetkazishim kerak-da. Yaxshiroq ish qiling. Voy, onangni emagil. Jonim, tok xavflimi? E, ha? Ursa o'ldiradi, ya? O'ldiradi. Adajon, Labbi, ona qizim. Bitta shu kabelni o'sha bera olasizmi? Bitta ishni eplab qilarmisan, ulim? Bu yurak seni izlar hamon, telbalar Ey, onangni. yaron. Ha, o'rdaklo. Ha, satim qo'y. Qimmat ovqat qalay ketyapti? Otang bag'da sovuqligi oshib ertamatdan uyg'onguncha o'zimdan bir bag'ir ot ko'pikka ketyapti roltay cho'rganimdan. Senlar bag'da er xotin patir nonni ustiga kalbasalar terib, bir-biringga pichoqda kesib, a? Manaqa qo'y. Ye, men ham belli. Men sigaret chekmayman, ammo oldimda gugurt olib yuraman. Cholatan, Hey! Axlatdan keluvdik. Musor bormi? Musor? Как раз bitta katta musurim bor. Kelin, baqa chiqing. Labbi, adajon. O'zini bitta qopga, lo'ni bitta qopga solinglar, bo'lmasa sig'maydi o'g'lim. Qayerga ketyapsan, o'g'lim? Uyda go'sht qolmabdi, dada, go'sht olib kelay. Go'sht olib kelib nima qilasan? Kelinimni lo'ni kessang, ikkala qo'y yog'i go'sht tushadi-yu. Mana shularga shunaqa parda kerak, tushundingizmi o'zi mani? Yo, tushuntira olmayapsiz siz boru, вообще. Adajon, Labbi, ona qizim. Bitta peshonangizni surishtiring. Mana xuddi shunaqa jalyuz kerak. Ha, tushunman, 8 qator demak. Enang bozor, enangni eri bozor. Yomg'ir ham boshlab shekilli. Adajon, Labbi, ona qizim. do'ppingizni yeching. He, ona qizim. A, quyosh ham kirib ketibdi. Kiyimlarimni quritib olaman-da. Ey, ada! Zay. Kelish o'yla. Bo'ldi-da endi. Haqiqatdan qizim, ruslarda bir gap bor. Никто не живем. Bir-birimizga 1 2 3 deganda ichimizdagi gaplarni ochiq oydin aytib olaylik. Hoppa. 1 2 3 Ulim bilan. Sizni yaxshi ko'raman.